Сөз isboti bilan bitta Ravshanbek. Qanchalik aka bitta? 3 oylik aka, 3 oylikdan kattaroq ekan. 4 oyga yaqinmi? 4 oyga yaqin. 3 oydan o'tgan, 4 oyga yaqin, garantiya mana. Доказать mana. Layk tugun bildatib qo'yinglar, obunachilar. Assalomu alaykum, Rustamjon Uz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, bo'zak ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Akalar, joydan tanib bilib turganlar bo'lsa, xudo xohlasa videoga bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Yana o'sha xonadonga kelganmiz. Ilyorbek akamizni xonadonlarida assortiment, akalar, bugungi ham g'onajin deganlarga g'onajin, ona bola, xo'p, buqa deganlarga buqalar ham bor, akalar. Puli yengil bo'ladi, hammasini imkon qadar, akalar, ona bola deganlarga ona bola ham bor mana. Puli yengil bo'ladi imkon qadar hammasini, akalar. Faqat sotishga ishlanadi. Maqsad sotish, akalar. Unaqa ortiqcha haligindaqa pul qo'yilmaydi. Imkon qadar yengil qo'yib, yengil ketadi. Bittadan laykni bosib qo'llab turasizlar. 5 noyabr, hafta kuniga chorshanba, 2025-yilda turibmiz. Ulgurgan ulgurib qoldi, akalar. So'z navbatini Elyorbek akamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Obunachilar, yaxshimisizlar? Siz? Yaxshimi, Ravshanbek, oldingizmi? Ha, rahmat. Obunachilar, xudo xohlasa, hali Assortimentlar keldi. Yemga tayyor narxini eshitib, hali hamma kanal bozorga solishtirib olishaveradi. Xudo xohlasa, arzon bo'lsa, telefon qilib olishsin. Lekin narxlarni, xudo xohlasa, imkon qadar chiroyli qilib beraman. Gap yo'q. Ravshanbek. Qaysi tomondan boshlaymiz? Bu yerda yemga tayyor, bu yerda ona bola, mana bu yerda ham ona bola. Hop. Qonida 4 oylik bolasi ham bor, garantiya. Yana uchtalik variantlari kelibdi. Mana. Hop. Mana bola. Bola ham пачка. Bola buqacha? Bola buqa. O, gap yo'q. Bola ham пачка. Mayda angusmi bu, nima bu? Bu boshqacha tema. Bu boshqa dunyo. Вообще ekan o'zi ham. Mana qarang. Voy dod, mana. Orqani ham bitta ko'rsatingdi. Коробка ni. Orqa. Коробка ni ko'ringlar, akalar. Ko'rgan odam buqami deb boradi, a? 70-80 millionlar sigir bo'ladi. Xudo Ostini xohlasa. ko'ring. Ostini. U osti ham kasadek keladi. Osti, mana, osti kasadek keladi. Bir xumolni suti bor debdi. Zo'r, zo'r, zo'r. Mana Ravshanbek. Masadan ketaveramizmi puli yengilidan? Xumojin Tamam, o'rajin. Bo'y bastilari? O'lchab beramiz-da. Akalar, yeri ishchisi deganlarga mana o'zi hozir silos solindi. 1.5. Hammasi kallasini ko'tarmay yeyapti. Bo'y bastilari 1.5. 1.5. Hop. Eston variantida. Narxini ham eshitib, asli xumojin olib kelmayman-ku men. Ha. Puli yengil bo'lib qolsa, assortimentga kirib ketaveradi. Kirib ketaveradi. Mana qarang, targ'ib so'rog'lar mana. Mana targ'ilni ko'ringlar, akalar. Bu undan ham balandroq bo'lsa kerak. Kallasini ko'tarmay yeyapti. Yeb turgan joyidan ham oladi. Salkam 1.10. Salkam 1.10. Hop. 1 santimetr kam. Asli 1.10 chiqyapti. Jupiga aytamizmi? Jupiga aytamiz. Jupiga Nojillar qo'yib yuribsiz a? Aha. Hali 10 million, 10 million emas bizda. 18,5 million uylarga borib beraman ikkalasi. Jupiga. Jupiga. Gap yo'q. 18 million 500 mingga. 9 million 250 mingdan bo'ladimi shunda? Hmm. 9,5 ga 9 bo'lsin, ha? Shunaqa. Mana. Akalar, hisob 18,5 chiqarib 18,5 millionga Uylarga yetkazib olib borib 1 beraman. 5 1 10 ga yaqin, akalar, bu. Hop. Navbatdagisi. 1.5, 1 santimetr kam, 1.10. Bir Bir santimetr. 10,5, 11 chiqaryapti. Misol. To'g'ri. Mayli, ob baraka topsa, 18,5 millionga kichkina bo'zak emas. Misolda. To'g'ri. Tashliguncha mollar 22, 23 million bo'lib qoladi. Mayli, olib baraka topsin. Ana shu ikkovini. Ammo olgan odam ham maza qiladi. Dehqondan oldim. Haqiqatdan. Mana. Yo, o'zi olganda ham dehqondan olganday bo'lar ekanda. Dehqondan ham ozon olgan bo'ladi. Bularni arqonlarni yaqinda almashtirdim. Dalada yurgan. Xudo xohlasa, kecha kechqurun olib kelganman ikkovini ham. Ammo olgan odam maza qiladi, mana shu ikkovi baraka topadi. Endi 18,5 millionga kichkina kichkina xunojin olishyapti. Bunda odam maza qilishsin. Demak, men ham yo'lida keldim, maqsad sotish. Gap yo'q. Bir kilo, 2 kilo go'sht foyda qilsa Zo'r. sotiladi. Hop, bunisi. Endi Qora bayroq, qora pantera deymiz-ku. Mana. Hali 70-80 millionlik sigir qilaman degan Turishi ham bir akalarimiz uchun. olami buni ya. Kecha safar chiqardi 14 million 200 ming. Ha ha ha. Sement. Ha. Bunisi Angus. Aha. Uka, O'shanbek 13 million 200 ming so'm xayri bor. 13 million 200 ming so'm Ha, xayri bor. lekin buqa bo'lsa 20 millionlik mol. Ya lekin haqiqatda o'g'najinda ham yomon ekan bor. Buqa Uncha muncha bo'lsa novvosga 20 ham berib bergan bu. Mana 13 million 200 ming so'm xayri kami bor. Akalar, sigir qilsanglar, xudo xolasa arziydigan variantda. Ha. Bular bolani zo'r beradi, akalar. Ammo buni enasi bor-u. Enasini agar mana shuni egasi ko'rib turgan bo'lsa, 32 millionga sotildi. Enasini o'zi. Enasini o'zi 32 million so'mga sotildi. Mana akalar. Xudo xolasa buni ham boqilsa, o'shanga qarab ketaveradi. Bu molni olaman deb bor-u, 1,5 kun umrim o'tdi. 1,5 kun 1,5 Bitta kun. buzovga? Mana shu buzov. Ya. Shanasi bu xonadondan olindi-da. Ha. Oxiri hali aka ena bolaga rosa pul berdim, bermadi. Bozorga olib chiqdi tag'in, ena bolani ko'tarmadi. Hali balat olib chiqdi. Ha, Oxiri enani addinni sotdi. Ha. Enani sotuvdi, bolani oldim o'zim. Ketdi. Mo'kallani qaranglar, akalar. Ko'rib maza qilaveradigan. Hali ishqibozchilik sotil, sotil, sotilmasa uyda o'zim sigir qilib olaman deb. Ha, Xudo xolasa aka, buni ishqibozlari ko'p. Ha. Qaysidir Obunachilarga, ha, baraka bering. topsin, Xudo xolasa. Bittaga sigir qilib rahmatini aytishsin. Ha, Elyorbek zo'r sigir bo'ldi, gap yo'q deysiz. Mana. Lekin haqiqatdan ham akalar arziydi. Mana. Xo'p, navbatdagisi ona bola. Endi mana shuni bo'yini aytib ketayin ha. Hali. Ha, Buni ham teng ekan. Buni ham bir O'shada o'nga yaqin olishaversin. bir o'nga yaqin-da. O'shanda hali bo'yni aytib ketmadingiz deganlarga bo'yni aytib ketayin. 1.8 ga olishaversin. Bo'ldi. 1.8 ga ketdi. 1.7, 1.8 chiqaveradi. Xo'p, bunisi ona bola. Endi bu mana o'shanda bolam. Bolasi. Limuzin. Lekin ular ekan bola ham. Bo'ldi, bo'ldi, turaversin. Bola ham limuzin. Aha. Tuyoqlarni qarang. Pachishgan ekan. Bola novvos. Xo'p. Enani qonida 4 oylik uka garantiyasi bilan beraman. Bu birinchi bolasi, ha? Birinchi bola, eng Qonida qizig'i, ikkinchisi, ha? eng qizig'i. Bu molni hali kuragi ham chiqmagan. Voy. Bu molni hali kuragi ham chiqmagan. Xudo O'ta yosh xohlasa ekan. bu mol bor-u, Aha. o'ta katta mol bo'ladi. Aha. Mana. Hali kuragi chiqmagan. Yaxshi mol, Aha. ana shunaqa har yili bola beraveradi. Ha, to'g'ri. Bittada qochadi, ha? Bittada qochadi. To'g'ri. Yaxshi mol. Gavdasi akalar O'rta mol. Ha, o'rta mol, katta ha. emas, kichkina Shunaqa. kichkina mol emas. Shunaqa. O'rtacha mol. Shu haqiqiy o'sha ro'zg'or bop akalar, shu bitta qo'yganda sразу qochadi. Narxi qulay. Aha. Qani, qani, ashitini ham ko'rib bering. Mana. Eng qizig'i narxi qulay. Voy dod, mana akalar. Gap. Bola ena ham o'ta ko'rkam, chiroyli. Ha. Mana qarang. Bunisiga nechi pul? 27 million kami bor. 27 million? Kami bor. Onasini o'zigami yo ona bola? Ikkovi. Ena bor. Voy, ona bolagami? Ha, uchtalik variant. 4 oylikqa garantiya beraman. Gap Qo'l yo'q. soldirilgan. Xohlasa uylariga borib yana qo'l soldirib olishsin. Zo'r. Qo'l solingan 4 oylikqa garantiya. Kim olsa qo'l solingan anaqasini ham tashlab beraman, syomkasini. Shu ishonch hosil bo'lishi uchun. Bo'ldi, bo'ldi. Garantiya beraman, 4 oylik. Ash bolasini yana bitta qo'yib yuboring. Mana, Mana bo'ldi. Bolani qani? tash shoxi ham yo'q, Ro'shanbay. Shoxi yo'qmi? Bag'dan Gap yo'q. yeyapti. Zo'r, bo'ldi. Men rasmga olmoqchi edim. Bo'ldi. Keyin olaveramiz. Belab qo'ying. Ha, qarang. Aha. Hop. Ona bola ketdi bu, belavering. Aha. Cho'l jonivar. 20 bu alohida sotiladimi, sotilmaydimi? Telefon qilsa, xudo xohlasa sotaveramiz. Bo'ldi. Maqsad Mabodo sotish. bolasiga ishqibozlar, onasiga Ha. ishqibozlar. Bolani maza qilib boqsa ham o'sha bolani orqasini qarang. Bundan deyilmaydi. Korobka zo'r ekanda. Korobka zo'r. Bola Pachka ekan. Ha, joni kichkinaroq, lekin pachka buzuq. Mana. Endi kichkina bu hali kichkina yetim buzuq emas u. Mhm. Har holda nisbatan Zo'r. shu anaqasida qozonda bori cho'michga chiqadi. To'g'ri. Mana bu narsa bo'lmasa, mana bu bo'lmasa chiqmaydi. To'ppa to'g'ri. Mana. Mol zo'rlig'idan, suti yaxshiligidan bolani ham zo'r boqqan. Eti yaxshida bolasi. Ha. Uka, mana shu molni biz uyda 3 litr sut. Sog'ib olinyapti. Endi ag'i oxirlariga bog'liq. To'g'ri. Qancha berishsa, o'shancha beradi. 2 litr bo'lib yem bersa, 2 litr beradi, 1 litr beradi, 5 litr berishi mumkin. Ag'i endi oxirlariga qarab. Bo'ldi. Xo'p, navbatdagisi. Yana bitta ona bola. Bolasi xunojin, ha. Bolasi xunojin variant. Xo'p, bolasi xunojin. Buni ham tushovi yo'q, kim bo'lsa sog'averadi o'shanda. Aha, tushovi yo'q. Ha, hali Bo'ldi. O'ng chap tanlamaydi, to'talasi ham ishlayveradi. O'ng chap tanlamaydi menda. Bo'ldi. Kim bo'lsa sog'averadi. Bo'ldi. Mana ko'rinyapti. Zo'r. Hali yashi katta tanlamaydi. Hojoni hojatlarimiz ham sog'ishaveradi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bu ham o'ta yog'li ekan. Aha. Mana. Bo'ldi. Xudo xohlasa yotirmaydi. Xo'p. Bunisi ham xuddi o'shanday. Tepmaydi, suzmaydi, to'lka yeydi, ichadi. Haqiqiy ro'zg'or bo'pti. Ro'zg'or bor. Nech pul bunga? 19,5 million bo'lsa olib borib beraman. Ona bolaga. Ona bolaga. Gap yo'q. Ikkita tug'gan, ikki egasi ikki oylik qonida qo'yib qo'yganman, buni tekshirtirmaganman. Nimaki, hali ikki oylik Ikki degan. oylik bilinmaydi. Ha. Lekin mana uni tekshirtirdim, 4 oylik deganligi. Bo'ldi. Bunisi 4 oylik. Tak положено 4 oylik aytganda. Bunisi 2 oylik akalar. Mana Ikki oylik o'najim bolasi. qo'yilgan bo'g'oz qismiga garantiya berolmayman bu molni. Aha. Nimaki qo'l soldirmaguncha men garantiya berolmayman. To'g'ri. 5 litr sutga beraman. Aha, 5 litr sutga. 5 litr sutga 19 million 500 ming ona bolani xudo xohlasa yetkazib yuborib beraman. Ketdi. 19 million 500 ming. Xo'p, endi buqalarga o'tsak. Endi mana bu yerda mana. Yemga tashlab yuborsa ham bo'laveradi, a? Yemga tayyor bu mol. Mana bu mol. O'shanda eti ham o'ta zo'r, dalavach. Xudo xohlasa. Dalani moli, etini qarang mol. Zo'r. Orqasi ham kelgan. Mollar 1.15 plus uchalasini Muslim. Ha, buqalar, a? Ha, 1.20 ga yaqin. Aha. Kichkina mollar emas. 1.20 ga yaqin. Dona-dona aytamizmi yo uchalasini birga? Uchalasini bitta joyga aytamiz. Qani? Aha. Mana bu birinchisi akalar. Bu birinchisi. Hop. Tuyoqni ham qarang, dalaniki. Yedishisi, yurish turishda umuman muammosi yo'q akalar. Olib borib silos. Salomatligidan muammo yo'q. Mana silosni ham uryapti hammasi. Mana bu. Aha. Bunisi ham Mana o'zi endi shunaqa. ikkinchisi. Silosni yeyapti bu ham. Oyoq qo'li uzun variantida. Mana. Bo'ldi. Mana shu yerda bitta qo'tiri bor-ku, jun chiqqan, tuzalib bo'lgan. Bo'ldi. U hech narsa qilmaydi. Juni chiqyotibdi quruq. Bo'ldi, zo'r. Ya uchovini bitta joyga aytamiz, xudo xohlasa. Tanlab olishga dunyo tafovut qilmaydi. Bo'ldi. Mana o'zi endi uchinchisi. Ha, tepasida akalar. Ha, korobkalari. Mana bu. Molga ham orqa boshi juda kelishgan. Mana bu. Buni ham yurgizib ko'rsatib Ha, zo'r qo'yaymi? bo'ladi, qani. Mana ketdi bu ham. Mana orqa boshi. Shunday borishadi, emlashaveradi. Mollar bo'yi 1.17, 18 dan chiqadi. 1.20 Kam chiqmaydi, xudo xohlasa. 1.20 ga yaqin. Ha. Ravshan bu uchalasi bir joyga bo'lgan bo'lsa, Ha, nech pul? 17 million 200 mingdan o'tib beraman. 17 million 200 mingdan. 17,5 milliondan xohlaganlarni tanlab olishaversin. Aha. Xudo xohlasa. Olib borishadi, yemlashadi. Любой kanalga boshqaga solishtirishaversin. Bo'ldi hisob. Xudo 17 million 200 ming so'mdan xohlasa. akalar. 17 million 200 mingdan uchtasi bir joyga xayr kamini qilib beraman. Uchalasi bir joyga xayri kami bor. Doniga bo'lsa 17,5 milliondan istaganlaringni tanlab olaverasiz. Ha. Yedishisiga, sog'lik, salomatligiga o'ylanish emas. Aha. Bo'ldi. Gap yo'q. Katta garantiyasi bor. Xo'p. Bo'ldimi, yakunlayveramizmi? Bo'ldi. Xo'p, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, olganga sotganga Alloh barakasini bersin. Nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Gul qishlog'ida bo'ldik.